İşiniz olmaz, gap geçti. Rahmat. Rossiyadaki bana karındaş, lülü karındaş, ağaçlarla Lipovski'ye ait olayım bana. Rahmat, siz tanış bilişle, var ne ayetin? Dermekanımız 42 böyle şu gün. Nimaga sotmadi ya 42? Narxlar o'zi tushib ketibdi aka, sotish kerak. Shunday bo'ldi, nima qilaman? Endi yo'q, beraman, lekin endi qaytib kelsam o'sha odam. Shofyor o'zingiz yaxshi. Kraska qayerdan? Kaltay, qaysi tarafdan? Mana. Qo'qchiman, 2000 dollar pulim bor. Qolgan 6 oyda uzamiz, necha pulga aylantiramiz? Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5-10-15% gacha bor, uchtasi birdali italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dastavval pul yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, xodoshlar. Qarshi mashina bozoridamiz. Qarshi mashina bozori 26 sanamiz bugun, 26 may, yakshanba kuni. Nexia qatoridamiz. Ko'plar aytayapti, Nexia narxlari tashab ketgan, Nexia savdosi pastlab ketgan. Xo'p, qarshi mashina bozoridan necha pulga Nexia olsa bo'ladi? Nexia 1 yoki 2? Realni narxlarini boricha ko'rsatamiz. Videorolikimiz boshidan albatta bittagina like qo'yib qo'yishlarini so'raymiz, chunki qarshi mashina bozoridan so'ragan videoroliklarni boricha chiqaryapmiz. Bittagina like qo'yinglar, kanalga bir mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta ko'rgan bo'lsa, obuna tashab qo'yasizlar. O'ng tarafda podpiska bor. Biz hozir Realni Nexia 1, 2 lani narx variant aralashtirib so'rab qo'yamiz. Likelaringizdan chiqmasa, qo'llab turinglar, xizmatdamiz shu issiq havoda. Xo'p, kimdir narxni aytadi, kimdir aytmaydi, boricha so'rab ketaveramiz qo'ldan kelgancha. Salom alaykum akajon, necha pul so'rayapsiz aka? Nechanchi yil ekan bu? 99-yil sons Lux konditsioner gidravlika, metan kraska. Metani bor, kraskalari ham bor. Nechi foiz deymiz kraskani endi? 50-50mi? 60-70%? Kaltak chi oldi orqalida? Qaysi taraflarda bor kaltak endi? Oldi, past butun. Xullas oldi orqa butun tekshirsin, ko'rsin puliga nisbatan. Qayerdagi mashina? Mirishkordi mashinasi. Moy yemaydi motorlari? Motor sado yangi qilingan. Hech pul bermadingiz buni? Hal sovda bo'lgan. Necha deyapsiz? 45 so'raymiz, savdosi bor kelsangiz. 35 daga gaplashsak bo'ladi naqd bo'lsa. Mo'ljal bormi sotish? Sal biron nima bo'lsa. Ketadi xullas chatrofda. Endi puliga nisbatan ko'rib savdo qilib gaplashib ustik. Mirishkor dedingmi? Ha, Mirishkor. Mirishkor mashina. O'zingizning mashinangiz? O'zim mashina. Bu motor, xadovoy, korobka. Hamma narsasi bo'lgan. Ishi yo'q. Motor moymaydi. Korobkalar tez qilmaydimi? Xo'p. Nomer berib qo'ying. 91-lik. 219. 219. 50-56. 50-56. 35 dan sal qolsa xullas sotish niyati bor. Bu savdo bo'lgan joyi bormi? Ya'ni tanish bilishlar bermaganingiz qanchagadir? Yo'q, pul senaman degan odam bo'lgani yo'q. Bu pul yetmasa ajdanasi bormi? Pullarni kerak bersa yetmaganini. Yo, naqd kerakmi hammasi? Ko'ramiz agar. Gaplashamiz xullas, dehqon o'zingizning mashinangiz, muammo yo'q. Charchamang, rahmat. Ko'ringlar. 35 millionlar bo'lsa, Nexia 1 ketadi. Mirishkor mashinasi deymoqda. Nomerini olib qo'ydi. Bemalol ko'rib gaplashaveramiz. Mokri so'raganligi. Xo'p. Mokri Nexia 2 2016 gibrid Lux gidravlika konditsioner metan gazlari bilan. Nechta ekan boshliq pravegi? Pravegi 1-chi hallol turadi. Xo'p. 16-yil gibrid Lux gidravlika konditsioner super salon
metan gazları bilen. Probegi brizi? Brizi 49 milyon bugün. Kanzan işte tuttum onu. Biz 49 milyon. Çihol, poli, rul, hamas mı bugün? Kımmat çiholdan takipsiz. Poli krizin. Kırdık başlarına? Muhaşı yakka bağlı muhaşınası. Uzdu muhaşınası mı? Ha, uzdu muhaşınası. Bitti ayrıca kraskası maşırdı bu. Tabii maşı kraskası maşırdı bu. Kırlığı da bu. Baş kırlığı da kraskası. Tamam. Orkala kanka çırol tırp, bu ayıp kim kırmıyordu uzun? Ayıp kırmıyordu. Cidden çırol tırp da orkaları. Bu neksi yani bilgen biladı kullas, olu uğradı uzları. Tamam. Tekbas Suriye bile bana Suriye turu gülüyor ama hakkı 16 kuzu maşk olur. Любой стасы горсы торсы. Битте шо. Мен сендерге чыктым тур. Арка кирлода? А, акламата яңгы. Кече куйдым. Неч бир сатмады саудадан гапырыңыз? 84 миллион сумы бермеген балкы. Бүгүн эле салды. 84 накт. Накт 84 миллион. Неч калат? 102 доллар калатты битадан. 102 доллар. Номер берип коёң. 91 лик. 466. 466. 99.78. 99.78. Вики бере алмайсыз. Накт пулга. Такибида жойда. Чарчамай базарыбыз берсин. Nexia 2 mokri, ishqi bozlari telefon qilsa, narx chiroyli qilib beriladi. Tozasini so'raganlarga. Nechinchi yil akajon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 2006. Dehqon deb qo'yamiz, o'zingizning mashinangizmi? Ha, o'zimizning. Qayerdagi mashina aka? Kasbiniki. Kasb rayon, 2000 6-chi yil, Dons motor turibdi. Shofyor o'zingizmi? Yemaydimi, moy yemaydimi? Kamchilik yo'qmi? Motor padavoy. Gidravlika bez konditsioner, salon prosto super. Super. Super salon. Gidravlika bez konditsioner, super salon. Propan gaz. Ansanaram bo'lgan yechib tashlagan. Ha, luks variantmi? Ha, bo'l, bo'l. Demak, ozroq rasot qilsa konteynerni ham sozib olamiz. Yurishuram, mazaq. Ko'playdi, Nexia 1 ham konteyner ishlaydimi deydi. Biz ham Nexia 1 haydaganmiz, konteyner ishlaydi deb qo'ydim biroq o'sha kuni. Kommentariyda shunaqa degan ekan. Ishlaydi. 150 ming, 200 ming kilometr probeg yurganmiz, konteyner o'chirganmiz, yurdi. Shunda. Donusidi. Xo'p. Shofyor o'zingiz yaxshi. Kraska qayerdan? Kaltay. Qaysi tarafdan? Mana kapotda. Xo'p. Bo'lgan keyin mana 4-5 xas kraska bo'lgan. Xolos. Kalinkaladami? Bagajda udar bormi orqadan? Yo'q. Boshqa joyga ham chiqaradi. Propan gazi bor ekan. Propan gazi bor. Shumkalar. Shumkalar faqat bagaj mi, eshiklar ham bormi? Yo'q, bagaj. Bagaj. Nech pul bermadingiz? Tanish bilishlar. Borni ayting. Bermaganimiz 42 bo'ldi shu kuni. Nimaga sotmadingiz ya 42? Narxlar o'zi tushib ketyapti aka, sotish kerak. Shunday bo'ldi, nima qilaman? Endi yo'q, beraman, lekin endi qaytib kelsa o'sha odam. Demak, so'rayapsiz, sotamiz, ha? Nomer berib qo'ying akajon. 94lik. 94lik. 298. 298. 4455. 4455. Vik variant, ajdani, barter. Yana bir nimalar? Yo'na. Pul zarur, o'zingizning mashinangiz. Natarib ketaveramiz, qo'rqmaysiz, o'z nomingizda. Charchamang akajon, bozoringiz bersin. Ko'ringlar, Nexia 1 dehqondan olib ishlatmoqchi bo'lgan akalar borki, baraka top haydaysizlar mashina. Hali yurib beradi. Chunki Nexia 1 juda ham baquvvat. Telefon qilib o'ringlar. Charchamang akajon. Xo'p. Nexia 2 bu. Nexia 2009 1.6 prostoy propan gazlar bilan. Nechta yurgan akajon bu? Assalomu alaykum. Probegi nechtadi? 270 da yurgan. 2009 1.6 motor, prostoy, propan gazi bor. Dehqon o'zingizning mashinangizmi? Qayerda akajon mashina? Nishonning mashinasi. Shofyor o'zingizmi? Motor, korobka, hadovoy. Biror motor ochilmadi. Demak, yemaydi. Yo'q, yemaydi. Kamchilik yo'q. Yaxshimi hadovoy, korobka hammasi? O'z shofyor o'zi bo'lsa, demak, yaxshi hammasi. Ko'ringlar, Nexia 2. Kraska. Kraska. Harika tomon krillosiga bor, chirigan joyiga. Kalinkalada bor. Bermi? Buni qayerda? Qayergacha o'tganmi ishlarga? Tekshirib olsinmi? Tekshirib olasizmi, ichiga o'tmagan. Bu eshiklarga yo'qmi? Yo'q. Pastga chiqadi. Eshiklarni ko'ra olasizlar. Endi bu kalinkalar uyga nisbatan Nexia, Liboy Nexia zanglar sepadi buni, iloji yo'q. Aslida oldi orqadan o'da. Yo'q. Tekshirib olsin bemalol. Nishonni boshlasizlarga. Bagaj ochiladi, yo'q, 1 minut o'ynashdi. Hech pul bermas tanishlarga aka. 60 ta.
زور تر بارکش. یلیگ نسبتا یه آخر. ولاد زور. اصلا نه کلته یو. نه. من مالن. استاد ما کی تیچ رول. پرستی سالان چهال پولیک. هیچ پول بیرون ندست، پر نهتی، پول سه نیم ندست چکار میاد؟ تنش می، خوش نیست می؟ 52 میلیون. من خواست تلفن کنم 49 48 سرسام فایده سیو بار، نقد بیرون ندست من، بیرون است چونکی سات من گنسته. ویک مونجالیز بارم بیرش، ویک واریانت گه. سب قمت را بله. خوب قمت معلومان راز آموخت من 2000 دلار پولم بار. خویان آلتای دوزام است، هیچ پولی ایلان ترامز آبشه. 70 که، لوجی بار لیکن چکار بیرون است؟ نمیر. 95 lik. 885. 885. 11. Aha. 77. 11 77. Akajon charchamay, bozorimiz bersin. Naqd bo'lsa naqd, vik bo'lsa vik. 2000 dollar pulni berib, 6 oyda zo'ringlar. Farqi yo'q akamizga. Qani 70 bo'ladi deymoqda. Nomer olib qo'ydik. Sardorbek deb qilding akajon. Chiroyli narx beriladi. Xo'p. Nomer olib qo'ydik. Nechinchi yil akajon Nexia? Tarjima yozibmi? Nechta yuribdi bu? 124. Xo'p, Nexia 2 ko'ringlar, 1.6 ishqi bozlariga 2014 Breeze 24. Breeze 24 ming yurgan. Gidravlika bez kondisioner, salon prostoy super? Super. Super salon, metan gazlari bilan. Qanaqa boshliq kirasiga? Karnizda. Karnizda bor. Aslida oldorqa kaltak muammo yo'q. Tekshirib olaveradi. Karnizda.85. 10 million ta mashina desam topa beraman. Charchamang akajon, rahmat aytib yuborsiz. Xo'p. Nexia. Rahmat. Nexia 2. Germetiklari qanaqa turadi deganlar, yana Nexia 2. Chiroyli saqlanganidan. Metan. 80 ha metan? Ha, 80. 80 talik. 80 parda turibdi. Lakinda joyida bo'ladimi, muammo bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Harbiy. Xo'p. Qanaqa bo'ldi savdo? Bermaganingiz. 73 ga bermadim. 73 millionni ko'rgan, ha? Telefon qilsa, undan past so'rasa bitmaydi. Vaqt ketadi, quruqqa foydasi yo'q xullas. Yuki variant ajdan ya? Bo, bo. Nech pul bilan variant ketadi? 30 million. Qolgani qachonga? Yo, oymi-oymi? 2 yil davom ya, 30. Yo, masalan, 30 ni bersangda, 5 oyda gaplashib, 5 oydan keyin bittada uzr o'rtay bo'lmaydimi? Qanchadir tannarxni gaplashib. Farq yo'q-a sizga, nomer berib qo'ying. 90 lik. 733. 1800. 1800. Charchamang, bozorimiz bersin akajon. Matiz kimdan ekan akalar? Sizdanmi? Nechinchi yil aka? Matiz ko'ramiz. Xo'p. 4 taliga best. 4 porshilik best, gidravlika best senior. Salom aka akajon. O'yinlar knopkasi nega chexo? Matiz best. So'raganlarga. Kraska qanday deymiz aka? Ikkita shu tarafda ya. Qayerdagi mashina? Nishonni mashinasi. Xo'p, Matiz best yili 2009. Probek. 150 1000 yurgan. Shofyor o'zlaringizmi? Motor, korobka, hadvoy, hammasi yo'q. Hammasi zo'r. Yoqilig'i nima edi? Propan benzin. Propan gaz bor bunda. Nech pulga bermasdan chiqibsizlar bozorga? 34. 34 millionni ko'rgan bu. Demak, kimdir 30 yoki undan past so'rasa bitmaydi. Vaqt ketadi faqatgina. 40 qilyapti, kelishtirib beramiz. 40 dan 40 dan kami bor, xullas bitadigan joy bor. Nomer berib qo'ying. 77. 77 lik? 119.14. 119.14. Vehicle variant arzani barter. Nechi pul bu yersa variantga berib yuborsak bo'ladi? 20. Qolganini qachon beramiz? 20 hozir beradi. 3 oygacha variant iloji bor. Akalar, charchamanglar, bozorlaringiz bersin. Ko'ringlar, Matiz best. Obunachilar, narxlar ana shunaqa bo'lyapti bozorda. Pul bo'lsa, kamroq bo'lsa-da, lekin variantga chiqarib yuborsak bo'ladi. Like, comment, obuna. Qisqaroq bo'lsa narxlarni ko'rsatdik. Rahmat kuzatib turganlarga. Yaxshi kuzatib ko'rishnasib qilsin. Qarshi mashina bozori
Nexia qadori bo'ldi. Arzon Nexia bo'ldi degan bitaman. Fikrlarni kommentda boricha yozib beringlar akalar.